Xayrli kech. Rus dalasi, bepoyon dala, M12 платный yo'l. Ahvolini qaranglar. Tozalamagan. Yaxshi, что ikkita tomonda столба lari bor, освещения si yaxshi. Tozalanmagan yo'l. Qor ham yog'ib turibdi-yu, kam-kam. Endi bunaqa emasdi. Endi M12 ga yurmoqchi bo'lganlar, yo'llar ahvoli shunaqa. Платный yo'li shunaqa bo'lsa, endi narigi yo'llarni bilmadim, M5, M7 larni. Бесплатный федералка lar bor-ku. Ahvolni qaranglar. Нечищенный. Bu ratsiyadan so'rasam, har doim shunaqami desam, ha, bu yerda shunaqa deydi, местный chilar yuradiganlar bor-ku. Ana shu ahvol. Allohdan so'rab ehtiyot bo'lib yuraveramiz, charchamanglar. Hammaga qorsiz, mursiz oq yo'l.